O'zbekka odatdir aylayin ogoh, ko'k choy quyib ichib shirin osh yeyish. Qayerdan qaytyapsiz deyishsa nogoh, Oyisha xolangning uyidan deyish. Tinch qo'ymas hech kimsa Oyisha ismin, erkak, ayol, hatto 10 yashar bola tiliga topshirib ko'p kimsa izmin, har kuni eslanar Oyisha xola. Qaytayapman Oyisha xolangnikidan, ketayapman Oyisha xolangnikiga. Kimsa o'ylab ko'rmas Oyisha ismin, hamma haqoratga qo'shadir nega? Sobiq ittifoqdan qolgan bu odat, eng dindor qatlamning obro'sin to'kish, payg'ambar ayolin ismin hamma vaqt haqoratga qo'shib beo'xshov so'kish. Do'stim ulg'aymoqda yoningda bolang, so'kking kelganida bu qadar jo'shma. Oyisha onamizdir, emasdir xolang, muborak ismni so'kishga qo'shma.